sizni xona yaxshi topshirib oldik. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Mana buyurt belar tayyor. Bularga qo'yavering, bularga. Ha, bularga. Yo'q, yo'q. Siz yuring chama. Ha, bo'l. Mana siz. Sen yuvurgan, ertalab ovqatlanmagansan. Siz yuring, siz yesiz, men yeganim. Sen yegan qolganini keyin men yeyman. Men yeyman. Yo'q, sen xop degan. Sen kechqurun hali nechigacha ovqatlanmay yurasan? Mana. Voy, baraka topdi, men keyin ham yuraman. Yo'q, men. Agar yegim kelganda men o'zim yetardim, sen yuvur. Yuring, keyin men yeyman. Voy, sen yesang-chi, voy, senga chiqqat kerak hozir. Ertaga imtihonim bor, voy, baraka topku. Yopishur. Ovqat ham xato bo'larkan-da, yemasiz.